Mandan blogerlik kursim haqida ma'lumot so'rabsizlar. Blogerlik kursim haqida ma'lumot актуальный da yo'q ekan. Kelinglar, man bugun sizlarga blogerlik kursim haqida ma'lumot beraman. Demak, kurs bir oy davomida davom etadi. Narxi $100. Demak, qachon boshlanadi kurs desalar agar, man bir vaqtni o'zida ko'p ayollarni bitta joyga yig'olmaganim uchun qachon to'lov qilsalar, o'sha moment boshlanadi deyman. Lekin hozir bir kishidan to'lov olib, faqat bir kishiga dars o'tgandan ko'ra, o'ylayapman, kursni narxini kelinglar $50 qilamizda, lekin ko'proq odamga birdaniga bir oy dars o'tib beraman deb o'zimcha o'yladim. Keyin bu kursda man haftada bir marta hamma bilan savol javob qilishga harakat qilaman. Hamma.